Bugungi darsimizda qoplovchi tizim haqida gaplashamiz. Xuddi qon aylanish, nafas tizimiga o'xshab, qoplovchi tizim ham ma'lum bir elementlardan tashkil topgan hamda qoplovchi tizimni tarkibiy elementlariga teri hamda terining xoslalari kiradi va keling bu yerga ushbu tuzilmalarni nomini yozib qo'yamiz. Demak, teri bilan hammasi tushunarli. Xo'sh, teri xoslalarichi? Teri xoslalariga tirnoqlar, tuk va sochlar, hamda ter va yog' bezlari kiradi va keling ularni oddiygina bezlar deb yozib qo'yamiz. Bugun asosiy e'tiborni teriga qaratamiz, teri xoslalarini esa keyingi videolarimizda batafsil o'rganib chiqamiz. Shunday qilib teri organizmni qoplab turuvchi a'zo hisoblanadi hamda uning og'irligi 3,5 kg-gacha yetishi mumkin, hattoki jigar va o'pkalarning umumiy og'irligi ham ternikidan kamdir. Hamda terini maydonini oladigan bo'lsak, uning maydoni taxminan 2 metr kvadratga tengdir. Endi keling biroz teri bajaradigan vazifalar haqida gaplashamiz. Tasavvur qiling, mana bu sizning qo'lingiz. Siz ushbu videoga like bosganingizdek, bosh barmog'ingizni ko'tarib turibsiz hamda sizni qo'lingizdan o'rab turgan teri mana bu yerda tasvirlangan. Demak, terini birinchi vazifasi bu to'siq yoki barier vazifasidir va bunda teri organizmga, ya'ni teri osti strukturalariga tushishi mumkin bo'lgan turli xil yot jismlardan organizmni himoya qiladi va bunga misol qilib tashqarida yomg'ir yog'ayotganini olishimiz mumkin hamda yomg'ir tomchilari teriga tushadi va teri ushbu yomg'ir tomchilarini uni ostida joylashgan to'qimalarga o'tishidan himoya qiladi va shu yo'l orqali teri to'siq vazifasini bajaradi. Bundan tashqari teri turli xil mikroorganizmlarni va keling bu yerda mikroorganizm sifatida virusni olamiz va mana bu virusning kapsidi, bu esa uning oyoqchalari hamda teri ushbu mikroorganizmlarni ham organizmga tushishidan himoya qiladi, ya'ni u o'ziga yarasha to'siq, ya'ni barier vazifasini bajaradi. Mexanik to'siq bo'lishdan tashqari teri funksional to'siq, ya'ni immun himoya vazifasini bajaradi. Masalan, terida lizotsin moddasi ishlab chiqaradi va u organizmga tushishi mumkin bo'lgan bakteriyalarning qobig'ini eritadi va bundan tashqari, ya'ni lizotsindan tashqari, terida antitanalar ham ishlab chiqarilishi mumkin va ular organizmga tushishi mumkin bo'lgan bakteriyalarga qarshi kurashishda aktiv ishtirok etadi. Va terini yuqorida aytib o'tilgan xususiyatlariga biz immun vazifa, ya'ni immun tizim, immun himoya sifatida qarashimiz mumkin. Endi yana bir ssenariyni ko'rib chiqamiz va agarda mikroorganizm qandaydir yo'l orqali teri butunligini buzsa va adashib teri qatlamlariga kirib borsa, endi bu yerda uni mahalliy immun hujayralari, ya'ni makrofaglar kutib oladi va ushbu makrofaglarning ham o'zini maxsus nomi bor, ularning nomi Langerhans hujayralaridir. Ushbu Langerhans hujayralari organizmga tushgan yot organizmlarni tezda qamrab oladi va fagotsitoz qilib parchalab tashlaydi va shu yo'l orqali bu hujayralar, ya'ni mahalliy makrofaglar immun tizimini barqarorligini ushlashda ishtirok etadi. Terini navbatdagi vazifasi bu sezgi vazifasi hisoblanadi hamda tasavvur qiling, barmog'ingizga to'nog'ich yoki igna kirib ketdi va siz ushbu igna sizni qo'lingizga kirganini anglashingizdan oldin qo'lingizni orqaga tortib olasiz. Demak, bizning terimizni yuzasida og'riq retseptorlari joylashgan va ular ham organizmni himoya qilishda ishtirok etadi. Bundan tashqari terida issiqlikni sezuvchi retseptorlar ham joylashgan hamda ushbu retseptorlarning nomi termoreseptorlar va ular
issiqlikni yoki haroratni sezishda ishtirok etadi va keling bu yerga harorat deb ham yozib qo'yamiz. Demak, siz qo'lingizda ushlab turgan piyolani, ya'ni qaynoq choy solingan piyolani haroratini yoki yaxni muzdek solingan ayronning haroratini, ya'ni kosaning haroratini aynan mana shu issiqlik yoki harorat retseptorlari orqali sezasiz. Shu bilan birga terida taktil sezgi retseptorlar ham joylashgan, ya'ni siz ustingizdagi kiyimni yoki sizni teringizga nimadir tegayotganini aynan mana shu taktil sezgi orqali aytib berishingiz mumkin. Hamda terini yana bir muhim vazifalardan biri bu termoregulyatsiya, ya'ni tana haroratini boshqarishda ishtirok etishdir. Bunga ham bir misol keltiramiz, ya'ni tashqarida yoz, jazirama issiq, chilla vaqti va bunda quyosh sizni qizitayapti, hamda organizm o'zidan issiqlikni chiqarish kerak. Bunda teri ostida joylashgan qon tomirlar kengayadi va teridagi ter bezlar orqali tashqariga ter suyuqligi ishlab chiqariladi va bu terni bog'lanish natijasida organizmdan issiqlik chiqib ketadi va u o'zini shu yo'l orqali sovutadi. Hamda ko'rib turganingizdek, teri organizmda juda ko'p va muhim vazifalarni bajarmoqda. Hamda bugun biz u bilan qisqacha tanishib o'tdik. Keyingi videolarimizda bu mavzuga yanada chuqurroq kirib boramiz hamda bu mavzuni yanada yaxshi o'rganamiz.